narxlarini ham обязательно oxirida etib o'tamiz. Plus bular 100 kilometrga bor yo'g'i 8 litr asxot qiladi. Masalan, uchun mebel bo'ladimi, bitovoy texnika bo'ladimi? Yoki fermerchilikda qishloq xo'jalik mahsulotlari bo'ladimi? Bemalol yuk tashisa bo'ladi. Buni bitta yaxshi tomoni, labog'a o'xshab bunga ma'lumdoq furgon yasab o'tirmaysiz. Bort yasatish shart emas. Bular sip narxida olsangiz bo'ladi. Hamda rast tomoshka holatida. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va ashaddiy muxlislari, obunachilari. Uzoq kutilgan maxsus texnikalarimiz, mini gruziklarimiz yetib keldi. Bu texnikalarni biz OLX'da ham, YouTube'da ham ko'p obyevleniya berganmiz. Mana va nihoyat yetib keldi. Bular Jack brendiga tegishli mini gruzoviklar. Bularni hozir birma-bir qo'ldan kelgancha obzorlarini qilib beramiz. Narxlarini ham обязательно oxirida etib o'tamiz. Bularni bitta-bitta obzor qilishdi bizga sotuv menejeri Matin aka yordam beradilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Xo'p, qaysi birdan boshlaymiz Matin aka? Bo'ldi, bir boshdan boshlaymiz. Bo'ldi, qani mana bunisidan boshlaylik bo'lmasa. Shunisidan boshlab qolaylik. O'zbekiston bozorida kamdan-kam uchraydigan double kabinali. Xuddi shunday. Mini gruzovik. Xo'p, bularni adashmasam, hozir hammasida uchalasida ham motorlari bir xil. Motori bir xil bo'ladi. Faqat bortlarida farqlari bor, kabinasida ozgina farqlari bor. Xo'p, birinchi hammasini motordan boshlaylik, keyin bittami-bitta o'zini parametrlarini aytib ketamiz. Aziz aka, bularda 1.8 tali atmosferna Euro 6 motor turadi. 128 ot kuchiga ega. Uchalasida ham bir xil motor turadi. Bunga bemalol propan hamda metan ustanovka qilsangiz bo'ladi, 100%. Bu qulayliklardan bittasi hisoblanadi. Bu qulayliklardan bittasi. Bizni sharoitga baribir gaz qo'yishadi. Albatta, albatta. Gaz ancha ekonomichli bo'ladi. Xuddi shunday. Xo'p, xullas gaz bilan muammo bo'lmaydi. Muammo bo'lmaydi, gaz bilan muammosi yo'q, xohlasa. Xo'p, endi qani birma-bir yon qismlarini ham ko'rsatinglar, mana dubl kabinani. Yonida mana eshigida ham avariyni chiroqlari bor ekan, favorit chiroqlari. Xuddi shunday, bu o'zgacha dizayn bilan kelgan, China Motors buyurtmasi asosida kelgan bular. Ichlarida ham boshqacha ko'rinish berganmiz. Hozir ichlarini ham bitta-bitta ko'ramiz. Xo'p, bort qismiga keladigan bo'lsak, buni borti 3 metr 5 santimetr uzunlikda bo'ladi. Uzunligi 3 metr 5 santimetr. 5 santimetr. Eni. Eni 1.81 bo'ladi. 1 metr 81 santimetr. Balandligi 38 santimetr. Balandligi 38 santimetr. Nechta tonna ko'taradi? Buni ko'tarish qobiliyati 3.5 tonnagacha bu bemalol ko'tara oladi. Ramalari qanaqa buni? Resorlari 5 tali ekan orqa resori. Buni resorlari 5 tali resor bilan jihozlangan, oldi 4 tali og'ir yuklarga moslashtirilgan. Bu resorlar bilan siz bemalol 4 tonna yukka bossangiz bo'ladi. Xo'p, baloni bu yerda o'zini ingichkaroq ekan. Men ko'rinishim bo'yicha bu hadeb faqat maqtamaymiz, kamchiliklarini ham aytamiz. Albatta, hamma narsasi chesniy bo'lsin. Lekin baloni ingichkaligini hisobiga bu mana qo'sh balonku hozir. Menimcha bilinmasa kerak. Yo'q, bilinmaydi. Keyin balonlarini razmerlari qanaqa bunda? Balonni razmeri bular 6 ga 15 lik bo'ladi. Spetsial og'ir yuklarga moslashtirilgan. Keyin yana bitta yumshoq balon. Yana bitta plusini aytib o'tsam, buni kuzov bilan ramani orasida maxsus rezinka o'rnatilgan. Mashina yumshoq yurishi uchun. Hech qanaqa svarkasi ham yo'q. Yo'q, svarka yo'q, hammasi zavodskoy zaklyovkada bo'ladi. Xo'p. Endi ichki qismini ham bitta ko'rib o'tsak, ha, aytgancha bu hozir 1.8 atmosferni dediz. 1.8 atmosferni Euro 6 motor. Euro 6 80 da yuradi bemalol. Ha, 80 da ham yuradi bemalol. 80 da yuradi, lekin iloji boricha maslahat bermaymiz. Keyin agar bizda benzinlar sifati juda unaqa zo'r emas. Xuddi shunday. Baki qanchalik? Baki 60 talik baki bor bunda. Uchalasida ham bir xil. Uchalasida ham bir xil bak, 60 tali plus bular 100 kilometrga bor yo'g'i 8 litr asxot qiladi. Yaxshi lekin.
Ancha ekonomichni. Ancha ekonomichni. Motori Euro 6 bo'lgan. Xo'p, buni kabina qismini ham bitta ko'rib o'taylik. Qani, u yerdan o'tiring. Qani? Anchagina keng. Chiroyli ekan. Chiroyli ham, o'zgacha detallarga ishlov berilgan bu yerda. Mana endi kabina qismiga ham o'tirib oldik. Xo'p, bu boshda aytib o'tganimizdek, dubl kabina. Xuddi shunday. Xo'p, oldiga 3ta, orqaga 3ta, umumiy 6ta odam ketsa bo'ladi, deb bemalol. Plus tomonlardan yana bittasi. Asosiy plus tomonlardan xodimlarni olib yursa ham bo'ladi, bemalol qiynalmaysizlar. Xo'p. Tepada lyuki bor ekan. Bu ham o'ziga yarasha bir qanaqadir plus. O'zgacha dizayn qilganmiz bunga. Xo'p, mana detallarni ko'ryapsizlar. Bu Zolotistiy ham emas, jigar ham emas. Buni shampanski deydi, adashmasam. Ha, xuddi shunday. Shunaqa desangiz ham bo'ladi. Shampanski rangda ishlangan. Xo'p, oddiy radio qo'yilgan ekan. Oldida bitta podstakanchiki bor. Xo'p, ko'rib turibsizlar, konditsioner pechka bor. Konditsioner ishlaydi 100%. Xo'p, yana bittasi, tak, ruli. Multimedia. Multirul. Elektronik mediani boshqarsanglar bo'ladi. Siklopodyomniklar, men hozir e'tibor berdim, mashinaga. Oldiniki elektronli. Elektronli bo'ladi. Elektronli, orqaniki ruchnoy ekan. Ruchnoy. Ha, shunday. Orqaniki ruchnoy ekan. Lekin oldi passajer tomon juda unaqa kichkina emas. Menimcha orqa ham ancha keng, orqa bemalol. Lekin hozir men o'tirib ko'rganimda bildim, rulni rul taraf shoferga ozgina torlik qilar ekan. Torlik qiladi, lekin rulni regulirovka qilsa sizga o'xshagan ixchamroq odam o'tirsa bemalol ketadi, lekin men sig'ishim qiyinroq bo'ldi ozgina. Menga o'xshagan sal to'laroq odam bo'lsa ozgina qiynalar ekan. Xo'p, korobka peredachiga keladigan bo'lsak, 5talik. 5talik ekan, mexanika. Mexanika xuddi shunday. Tezligi 160 km/gacha. Bemalol yuradi. Bemalol yuradi. Xo'p. Tepada mana quyoshdan to'suvchi qismlari bor. Fara legirovkasi. Bu prinsipi salonida juda unaqa katta o'zgarish ko'rmadim. O'zimizdagi mashinalarga nisbatan. Masalan, buni analogi bizda nima labola deb aytaram? Da, labola. Juda unchalik katta o'zgarish yo'q. Dizaynini hisobga olmaganda va double kabinaligini hisobga olmaganda. Shunday. Va yana bitta asosiy farqi labodan o'sha tonnasi katta. Tonnasi kattaroq. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz. Ketdik. Aziz aka, buni bortiga keladigan bo'lsak, bundan farq qiladi. Borti bunda uzunroq ko'rinib turibdi, chunki bunda double kabina emas. Ha, double kabina bo'lmagani uchun buni borti uzunligi 3.70 bo'ladi. 3 m 70 cm. Eni 1.81 o'shanday. Eni bilan balandligi bunda bir xil. Bir xil, ha. Faqat uzunligida farqi bor. Uzunligi 3.70. Ramalari ham, ramalari hammasi bir xil, balonlari ham bir xil. Bir xil. Xo'p, bunga ortiqcha bunaqa to'xtalib o'tirmaymiz. Lekin salonida farqini sezdim bu bilan. Da, xuddi shunday, salonida farqi bor. Salonini ham bitta ko'rsatib o'tayman. Bo'ldi, bo'ldi, keling. Dizayni boshqacha buni, sal tarpetkalarda, tarpetkalari ko'rinishi boshqacha bo'ladi. Keyin farqi multirulida. Unda bir tomonlama boshqarish bo'lsa, bunda ikki tomonlama boshqarish. Bunda keyin mana jakka ko'p mashinalarda ko'rganman. Mana bu dizayni o'zgarishi setkali bo'ladi, pastki qismi. Bu o'zini nimasi, shtrix desa ham bo'ladi. Bunda ham o'sha narsa element ishlatilgan ekan. Xuddi shunday. Magnitofon, USB. Bularda abichni bir xil, boyigilar bilan o'zgarish yo'q, lekin bunda lyuk yo'q ekan. Yo'q, ha. Farqi shunda, lyuk yo'q. Korobkasi 5talik pog'onadan iborat. Bir xil, bunda ham deyarli unaqa o'zgarish yo'q. Bunda ham xuddi shunaqa stiklopodyomniklar. Da, elektronli stiklopodyomniklar. Elektronli i avto. Bitta bosib qo'yasizlar, o'zi ko'tariladi, o'zi tushadi, bosib turish shart emas. To'g'ri, xuddi shunday. Xo'p, endi aziz aka, keling bitta plusini aytib o'taylik shuni. Bunda plus 2 kishi emas, jami 3 kishi, shofyor bilan birga 3 kishi. Shofyor bilan. Buni endi hozir men o'zim labo bilan solishtirgim kelmayapti.
Çünkü labo ancha kichkina. Da, da. Labo kichkina, lekin baribir boshqa analog bo'lmaganligi uchun to'g'ri, mana changallar, boshqalar bor. Endi bizda baribir labo ko'proq bo'lganligi uchun laboga solishtirishga majbur bo'lib qolamiz. Laboda 2 talik. Xuddi shunday, bunda 3 talik. Bunda 3 talik. Shofyor bilan 3 ta. Xo'p, endi bu furgonni ko'raylik. Ketdik. Bu jack modelimizga keladigan bo'lsak, aziz aka, bu furgon. Buni bitta yaxshi tomoni, laboga o'xshab, bunga ma'lumdek furgon yasab o'tirmaysiz. Bort yasatish shart emas. Bu tayyor. Bu hozir mana bu joy plombalangan ekan. Bu plombalangan. Buni ochib o'tirmaymiz. Bu tomoniga o'taylik. Qani? Mana ichlarini ko'raylik u yerda. Qani bismillah. İçlərgə ölçəmi gələdiyən bəsək, əziz aka, bunu uzunluğu 3.70. Mən bu bartavoy bilan bartavoy bilan uzunluğu 1 xil boladı. Eni 1.81, bu ham 1 xil. Balandlığı 1.85. 1.85. Şunda indi hazır tak 1.80, 1.85 və 3.70. 3.70 uzunluğu. Kubasını hesablasak 12 kubadan 12.5 kubaga yetmaydi. 12.3 shunaqa chiqadi. Shunday. 12.5 ham deylik, mayli. 12.5 kuba bemalol chiqadi bo'ladi. Mana o'sha yon tarafdagi eshigi. Yon tarafdagi eshigi. Buni minusi faqat endi obshivka qilish kerak. Obshivka qilib olish kerak ekan ichini. Keyin buni ichkaridagi lampasi ham bor. Bu yer chirog'i bor. Ha, mana bu tepa tarafida ekan. Tepa tomonida. Tepa tarafida chirog'i bor ekan. Xo'p, buni ham endi kabina qismini men ko'rib chiqdim. Hozirgi men bu bartavoy bilan bir xil ekan. Kabinasini ko'rsatib o'tirmaymiz. Pastki tomoni ham yo'q. Uchalasida ham bir xil. Bir xil. Xadavoyi hammasi bir xil. Uchalasida ham zapaska balonlari bor. Xo'p, hammasida rama resorlar bir xil. Xuddi shuni. Yuk ko'tarishlari ham bir xil hammasida. Endi buni oladigan odamlar o'zligi juda ham yaxshi bilishadi. Yuk tashishlarga misol uchun mebel bo'ladimi, bitovoy texnika bo'ladimi, yoki fermerchilikda qishloq xo'jalik mahsulotlari bo'ladimi, bemalol yuk tashisa bo'ladi. Endi boshida va'da berganimizdek, eng asosiy qismi narxlariga kelaylik, Matina aka bularni. Hammani qiziqtiradigan narxlarni aytmasak bo'lmaydi bularni. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, bularni ikki xil narxda olsangiz bo'ladi, aziz aka. Bularni sip narxida olsangiz bo'ladi, hamda rast tomoshka holatida. Xo'p, shu yerda bitta informatsiya berib o'tamiz. Sip oldingi videolarda ham aytganmiz. Sip bu biza mana hozir Toshkentdagi ISL tamojnisidamiz. Tamojni skladiga kelgan bo'lar. Xuddi shunaqa tamojni skladgacha olib kelib beramiz. Sip variantda rastamoshka xarajatlarni o'zingizlar qilishingizlar kerak bo'ladi. Shunaqa. Xuddi shunday. U prime o'zingizlarning nomingizga chiqadi. Xo'p, sip varianti qancha buni? Sip varianti double kabina 16.000. Bartavoyimiz 15.000. Furgon variantimiz ham 16.000. Demak, ikkita chetda 16, o'rtagisi 15.000 sip variantda shunaqa chiqadi. Xuddi shunday. Xo'p, endi rastamoshkali varianti bo'lsa, kimdirlar misol uchun yo'q, men rastamoshka qilish jarayonlarini tushunmayman, bilmayman, men tayyor olmoqchiman desa. Rastamoshka holatini ham qilib beramiz. Rastamoshka holatida double kabinamiz narxi 29.000. Bartavoyimiz 27.000ga chiqadi. Furgonimiz esa 28.000ga chiqadi. Demak, 27, 28, 29. Xuddi shunday. Skidkalar bormi? Skidkalar albatta bor. Qancha skidka qilib berasiz, Matin aka? Skidka buni endi telefonda aytasiz, o'zligi kelishsa, ko'rishsa. Xudo xolasa, lekin chiroyli skidkalar bo'ladi, ularda 100 dollar, 200 dollar emas. Yaxshigina skidkalar bo'ladi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rdinglar, qo'ldan kelgancha imkon boricha obzor qilib berishga harakat qildik. Kamchiliklar bor, yo'q emas, balki qaysidir detallarni yechishda esdan chiqargan bo'lishimiz mumkin. Pastda China Motors aloqa markazini, ya'ni 71-244-77 raqamini ham qoldirganmiz va Matin akaning o'zlarining nomerlarini ham qoldirganmiz.
ikkala nomerga ham chiqib, bemalol to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Bo'ladi albatta. To'liq informatsiyani o'zingiz berasiz. Bular kredit, leasing, naqd farqi yo'q-a? Farqi yo'q, olsa bo'ladi. Qanaqa variantda bo'lsa ham bemalol olsanglar bo'ladi. Endi qo'ldan kelgancha yordam beraman. Olaman deganlarga. Qanaqa bo'ladi to'lovi? To'lovi valyutni bo'ladi. Prémoy zavodga chiqariladi pul. Shartnomani zavoddan beramiz. O'sha shartnoma asosida to'lov qiladilar, faqat valyutni. Valyutni kreditni olasizlar yoki agar o'zingizlarning valyutni shotingizda bo'lsa, valyutada bemalol to'lov qilsa bo'ladi. U prémoy zavodga chiqadi u pul. Shartnoma zavoddan beriladi. Bo'ldi. Rahmat Matin aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ham to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqib olasizlar.